Assalomu alaykum. Sizlar bilan Mashhurbek Nazarov Dodasi TV kanalida ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz. Sirdaryoda ayol eriga xiyonat qildi, lekin ularning ishqiy munosabati ko'pga cho'zilmadi. Adasi, bir kita kiyimlar yig'ilib qoldi, shularni yuvib kelaman. Siz o'g'lingiz bilan kino ko'rib turing. Alo. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshi. Telefon uchun yana bir marta rahmat aytmoqchi edim. Ko'rishamiz? Surpriz? O, zo'r-ku? Ammayli. Ko'rishganda bilamiz, unda qanaqa surprizligini. Xo'sh. Er ayolning xiyonatidan qay tarzda xabar topdi. Kalasi bir uni bu mandan qoniqmadingmi deyapti. O'sha ichki ishlar xodimi. Bu aytayaptiki, men seni qoniqtira olmadimmi deyapti ayolim. Bu aytayaptiki, yo'q, menda hammasi yaxshi bo'ldi. Lekin men hozir eshikka chiqmoqchiman deyapti. Eng achinarlisi ayolning o'ynashi ichki ishlar xodimi bo'lib chiqdi. Keyinchalik bilsam, bu o'zim taniydigan ichki ishlar xodimi. Afsuski, ichki ishlar xodimining bu harakati bir oilaning tinchligi buzilishiga olib keldi. Jinsiy aloqalari bir-biri bilan juda ham qo'noqligini men eshitib, endi o'zim holatimni ham sizlarga ta'riflab bera olmayman. Aslida ichki ishlar xodimi oila xavfsizligini va vatan xavfsizligini, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash kerak emasmi? Bu voqeadan so'ng ayol o'z javobini oldi, biroq ichki ishlar xodimi haligacha javobgarlikka tortilmadi. Bugungi murojaatimizda shunga oydinlik kiritamiz. Marhamat, tomosha qiling. Menga qarang. Erim kech kelaman dedi. Uyga keling, bolamni qo'shnimiga chiqarib yuboraman. Bo'ldi, bo'ldi. Manzilni bilasiz? Bo'pti. Dodasi TV adolat uchun kurashamiz. Biz ko'rganimizni gapiramiz. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Savollaringiz yaxshimi? Rahmat. Mana biz Effectus axborot agentligiga murojaat qilsiz. Murojaatingiz bo'yicha biz qayerdanligingizni so'rashimiz mumkin emas, chunki biz bundan iltimos qilib so'radingiz, faqatgina qaysi viloyatda bo'lganligini va qaysi tumanda bo'lganligini aytib o'tishni joiz deb topdingiz. Shu xususida ozgina gapirsangiz, keyin ba'zi bir savollar bilan sizga murojaat qilsak, ushbu murojaatingizni keyin o'rinli batafsil bilib gapirib bersangiz deb o'ylayman, aka. Bu hodisa Shirin Gul Sirdaryo viloyati Shirin shahrida bo'ldi. Uch farzandim bor. Yaxshi yashab keldik. Bilmadim, nima sababdan bunaqa bo'lib qoldi. Barib qarsi ikki qo'ldan chiqadi. Hech vaqt bir tomondan yoki ikkinchi tomondan ayblab qo'yish to'g'ri kelmaydi. Lekin men kutmagan insonlardan shunaqa holatlar kelib chiqdi. Men ichki ishlar odamlarini juda ham hurmat qilardim. Ko'rganda havas qilardim. Lekin meni oilamni, ro'zg'orimni buzgan shu ichki ishlar odami bo'ldi. O'zgina qattiqroq fikrlaringiz bo'lgan aytsangiz, aka, odamlar ham to'laqonli eshitadida. Chuchmang, aka, bor dardingizni aytavering. Biz sizni eshitishga tayyormiz har qachon. Shu 6 may kuni to'satdan telefon bo'ldi. Ish tugaganda ishlaydim o'zim. Telefonimni olsam, javob bersam xotinim telefondan, telefon kelganiga xotinim menga javob bermadi. Bir erkak bilan xotinimni suhbati eshitdim telefonda. Ikkalasi ham nopok ishlar bilan shug'ullanganligi to'g'risida suhbat edi. Jinsiy aloqa to'g'risida.
Yürgen suhbatlar ulan eşitip batamım yuragım joydan çıkıp gitti. Boşum portlap gitti. Nima qilishni bilmay qoldim. Boray uyga desam karantin çıkışın imkanı yok. Şorla şok holda tushib qoldim. Keyinchalik bilsam bu özüm tanıyan içki işler kodum iken. İçki işler kodumun üstüden köp marada ve köp cöylege müracaat kıldım. Lekin afsus ki bu müracaatlarım bir ortası ispodarlı labından kilitlerim müracaat kıldım. Bir ortası inovat kılınmadı. Meneki şu 3 May günü bugün hodisa hozir bizni aynan murojaatingizda asosiy rol o'ynaydi de. Ya'ni o'sha kunga, o'sha tunga bo'lgan voqea. O'sha 6-may kuni sizga xotiningiz telefon qildimi yoki telefon bo'lib ketdim? Yana o'zi aytdingiz-ku, alyo alyo desam javob bermadi. Bu Allohni irodasi bilan, Allohni qudrati bilan bo'ldi. Bu men fikrim, xotinim noxosdan telefon qilgan. Yani ezilib ketgan yo'q bu nimadir bo'lib bosilib ketgan jarayon bo'lgan. Xudoning nazdi bilan. Shu san shu farzandlaring, balachaqang o'ylang deb azob chekib ishlab yuribsan, ana xotiningni bir qiladigan ishini ko'r degan maqsadga xudo ko'rsatdi menga. Shu paytgacha men hech narsadan xabarim yo'q edi, bilmagandim. Alhamdulillah. Shu xudoning nazdi bilan bo'ldi. Shu nimani eshitdingiz o'sha telefon bo'lganda suhbat? Telefonda suhbatda ikkalasining jinsiy yaqinligi to'g'risidagi suhbat edi. Aynan, keltirib bera olasizmi nima deganlar? Ikkalasi bir-birini bu mandan qoniqmadingmi deyapti. O'sha ichki ishlar xodimi bu aytayaptiki, men seni qoniqtira olmadimmi deyapti ayolim. Bu aytayapti ki, yo'q, menda hammasi yaxshi bo'ldi. Lekin men hozir eshikka chiqmoqchiman deyapti. Bu xotinim ikkalasi ham masollaydi ichgan. Uyda aroq o'tirib ichgan. Masollaydi. Ikkalasi bir-birining gapini yaxshi tushunmaydi. Bunisi hojatxonani so'rayapti, bunisi to'shak ma'nosini tushunyapti. Shunaqa jinsiy aloqalari bir-biridan juda ham quvnoqligini men eshitib endi o'zim holatimni men sizlarga ta'riflab bera olmayman. O'sha jarayonda men bo'lganimda edi, ustidan tushganimda edi bu boshqa narsalar bo'lib ketardi. Lekin afsus karantin payti ishdaligim sabab oila uyiga bora olmaganligim sabab bora olmadim yana. Yana bora olmadim. Farzandim gözüm oldidan ötadi. Tamam. U mana hozir aytayapsiz, ichki ishlar xodimi bilan deyapsiz-da. Aka, qayerdan bildingiz bu ichki ishlar xodimi bilanligini? Chunki men uni taniyman. Ovozidan tanidim. O'zingizni tanishingiz bo'lgan. Chunki men uni yaxshi taniyman. Men bir necha bor u bilan suhbatda bo'lganman. Choy tashkil qilganman. Mani dasturxonimdan choy ichgan. Choy tashkil qilganman. Man uni munchalik iflos, ichkir, razil, buzuq insonligini bilmagan ekanman. Keyin tushunib yetdim. Buni yana men uchun qadrli bo'lgan inson buni tasdiqlaydi, lekin uni men ayta olmayman. Chunki bu ichki ishlar xodimida, ichki ishlarda ishlaydi. Bu bunga har qanaqa tazyiq o'tkazib, qandaydir yo'llar bilan xudo ko'rsatmasin. Alloh panohida bo'lishini xohlayman shu menga qadrli bo'lgan inson. Shuning uchun uni men ayta olmayman. Holat bo'lgandan keyin siz bu yerda Toshkentda edingiz, aytishingiz bo'yicha harakat qildingiz chiqib bora olmadim. Bora olmadim. Borishga harakat qildim. Mashina topilsa,
imkon topilmadi, imkon topilsa mashina top. Xullas bora olmadim, borganimda bilmadim. Menimcha man qanaydir o'zimni bir bosoq ham ularmidan juda ham alam qildi lekin. Hozir mana shu o'sha 6-may kuni sizga telefon bo'lib ketdik to'satdan. O'sha paytda siz shu narsa haqida bironta misol endi sizda muammo bo'ldi, shu muammo haqida bironta tashkilotga xabar berdingizmi? U paytda sirozi xabar bera olmadim, chunki men xohladim shuni aniq faktlarni o'zimga yig'ishni. Chunki yig'dim men bu faktlarni aniq. Isbot, dalil, shtobi bo'lsin fakt deb. Bu orada bir oy vaqt o'tdi. Keyin men taqdim etdim ichki ishlarga. Ya'ni Sherum tumani ichki ishlar. Yo'q. Men prezident portaliga murojaat qildim. Virtualga. Keyin shu murojaatim yuzasidan Guliston shahar ichki ishlar bo'lim boshliqlari chaqirdi meni. Kadrlar bo'yicha ishlaydigan Jumaqulov Ahmet degan suhbatga chaqirdi. Suhbatda borganda hamma qo'limda bor yiqqan isbot dalillarimni 100% bo'lgan ishlarni tasdiqlab berdim men ularga. Lekin ular birortasini inobatga olmadi. Navbarot ular menga qarshi ko'rsatma yig'ishga harakat qildi. Qayerdagi bir ichki ishlardan urilib ketgan taksichi bo'lib ishlagan insonlarni menga qarshi ko'rsatma berishga urinni berdi ham. Misol o'sha faktlarda ichida nimalar bor edi aynan? Audio zapislar bor edi. I aynan telefonimda o'sha xotinim telefonida bo'lgan detalizatsiyalarni ko'tarib aytgandim. Men aytgan, chunki ularga men polni isbot dalil bilan aytdim. Lekin bu ularni ishi edi. Men yig'ishim shart emas edi. Bu ularni ishi edi isbot dalillar. Lekin men aytdim. Lekin ular birortasini inobatga olmadi. Ikkalasini suhbatini ham aytdim men. Suhbati ham yozilgan. Ha, suhbati ham bor edi. Suhbatda taqdim etdingizmi kadrlar bo'lim rahbariga? Ha, taqdim etdim. O'sha jarayon ozgina gapirib bering, qanaqa bo'ldi misol? Suhbatni taqdim etishim jarayoni shu telefonimda bor edi. Suhbat audio zapisda yozilgan edi. Shu bu suhbatni men murojaatim yuzasidan ichki ishlar xodimi, kadrlar bo'limi boshqarmasining boshlig'i chaqirganda men unga telefonimda borligini aytdim. Keyin unga Telegram orqali tashlab berishimni aytdim men unga. Keyin bordim. Polni isbot dalillar, men uni telefoniga Telegram orqali tashlab berdim. Telefon detalizatsiyalarini, suhbatlarini hammasini. O'sha ayolim bilan birga jins aloqada bo'lgan suhbatini. Lekin bu suhbatlar yo'qoldi. Menga murojaat xatim bo'yicha, murojaatim bo'yicha javob xati keldi. Javob xatida yozilganki, ichki ishlar xodimi ichki ishlar talabi intizomini buzmagan dedi. Qanday buzmagan? 3 farzand yetim qolyapti. Birovni xotinini o'ziga o'rgatib bu ishlarni qilyapti. Temmoli karantin payti, ro'za, Ramazon oylarida men uyiga bora olmasligim 100% biladi u xodim. 100% men ishdaman. O'ylab bora olmasligim biladi. Ko'ngli to'q bo'lib, men uyimga bir marta emas, kim necha marta kirib chiqqan. Telefon detalizatsiyalarini ko'rganimda ham har kun kechqurun soat 9 dan keyin telefon bo'lgan unga, xotinimga. Suhbat ko'p cho'zilmagan. Shu g'idda 10 sekund. Bu suhbatni tushunsa, oxirgi qo'ng'iroq kechqurun, yarim kechasi. Men tushunishim bo'yicha eshikni oldiga keldim, eshikni ochdi degan ma'noda. Yo, umuman olganda nima haqqi bor birovni xasmi haloliga u kechasimi boshqa paytmi telefon qilish? Endi bu o'zini menimcha bilmayman kim deb biladi. Menga aytdim unga telefon qilib so'radim, nima haqqing bor bunaqa qilishga? Qo'lingdan kelganini qil dedi. Qayerga borsang bor dedi.
xohlagan joyiga murojaat qildim. Lekin murojaat qildim, murojaatim ana. Majbur bo'ldim. Yana izlandim, qidirdim, topdim sizlar bilan. Sizlar orqali buni yoritishni xohladim. Ya'ni aynan biz Effektus axborot agentligiga murojaat qildik, albatta bundan minnatdormiz. Mana shu o'sha holat bo'ldi deylik, sizda o'sha audio zapis bo'ldi deylik. Ushbu audio zapisda misol o'sha kadrlar bo'limi boshlig'iga taqdim etdingiz, ya'ni o'sha yerdagi kadrlar bo'limi boshlig'iga taqdim etdingiz. Mana shu holatda kadrlar bo'limiga boshlig'iga taqdim etish jarayonlari qanday tarzda bo'ldi? Bordim. Shu inson chaqirganligini aytdim men ichki ishlarga. Ular kutib turishini so'radi. 2 soatlar kutdim ko'chada. Keldi. Men bilan darvozani oldida ichkariga kirmasdan darvozani oldida uchrashdi. Men unga aytdim, "Kir, u kishi aytdi, kiring ichkariga. Ichkarida suhbatlashamiz. Telefonlaringizni qoldiring" deydi. Men aytdim, "Qo'y, qoldiraman, lekin isbot dalillarim telefonlarimda turibdi mana." "Ha, unda bo'lsa telefoningizni oling. Ichkarida menga tashab jo'natib berasiz, ko'rib chiqamiz." Kirdik ichkariga. Ichkariga men polni informatsiyalarni tashab bergandan keyin qo'limdagi telefonni olib menga aytdiki, "Yuring, endi birga boramiz. Ichki ishlarda bu tartib yo'q, telefon bilan mumkin emas. Telefonni qoldirib kelamiz." Kirish joyida. Ya'ni hamma narsani eshitdi. Eshitib bo'lgandan keyin sizga aytdi bu. Ha, eshitdi, ko'rdi, bildi hamma narsani. Men o'sha payt ham aytdim. Hurmatli ma'naviyatdan boshliq, iltimos, men shunchaki murojaat qilmayapman. Mana eshitdingiz, ko'rdingiz. Buni ijobi hal qiling. Ijobi hal qiling. Qaytib chiqqanimcha aytdim. Kirdik, chiqdik, ikkalamiz birga chiqdik. O'sha kirish xonasiga bordik. Telefonimni o'sha postda turadigan o'ldi, qo'limga tegishli jetonni berdi, nomerini. I biz ikkalamiz yana qaytib xonaga bordik. Xonaga bordik. Keyin men so'radim, murojaatim qachon menga atfet keladi, javob xati. "A, biz tez kunda hal qilamiz, javob xatini jo'natamiz. Sizga telefon qilib aytamiz albatta" dedi. Ya'ni sizni bergan arizangiz bo'yicha bironta o'sha ichki ishlardagi xodim bevosita sizni chaqirib, ya'ni murojaatingiz bo'yicha yozma ravishda bildirnoma yozib va sizdan so'rash kerak ediki, ushbu manbalarni disk shaklida bizga havola etasiz deb so'rashlik kerak. Bu narsalar so'ramadi. Yo'q, yo'q. Chunki men u narsalardan so'ragani yo'q, u narsa menda ham xayolimda emas. Men 100% ishim. Ya'ni yozma ravishda ham siz arizangiz bo'yicha delochman. Yo'q, yozma ravishda ochgan bo'lishi mumkin. Yo'q, sizdan so'rab yozib oldimi kompyuterda? Yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Faqat og'zaki eshitdi. Og'zaki keyin sizga aytdi, tez kunda o'rganib javobini aytamiz. Yo'q, men yozib berdim. Ha, o'zingiz yozdingiz? Ha, o'zim yozib berdim. Men o'zim yozib berdim. Lekin disk sifatida manba qilib taqdim etasiz, demadingiz? Yo'q, yo'q. Shu yetadi menga deydi. Ha, keyin nima bo'ldi? Meni kompyuterimda bor, men o'zim ularni yig'aman hujjatlarni deydi. Keyin oradan bir 2 kun vaqt o'tdi. 2 kun emas, ko'proq vaqt o'tdi, eslay olmayman. Keyin telefon qildim o'sha ichki ishlar boshqarmasini, kadrlar bo'limi boshlig'iga murojaatim yuzasidan so'rash maqsadida. So'radim, bu inson menga qo'pol javob qildi. "Biz qachonlar sizni javob xatingizni yuborganmiz. Siz aytuvdingiz menga, chaqiraman, o'zingizga beraman, kelasizmi, kelib bilasizmi" deganingizga "Men ha, borib bilaman. Nima uchun bunaqa qildingiz?" "Ha, karantin sababli biz sizni chaqirishni lozim topmadik. Qaysi adres, manzil yozgan bo'lsangiz, o'sha manzilga jo'natdik" deydi. Bundan oldin ham qandaydir shubha tuyuldi. O'sha yuborgan isbot dalillarimni o'sha xodimga, o'sha kadrlar bo'limi boshlig'iga telegram orqali tashlab berdim dedim-ku. Qandaydir shubha bo'ldi o'zimga u bilan suhbatimiz davomida. Shubha sezdim i yuborgan narsalarni o'zimni o'z qo'l telefonimga screenshot qilib olganman.
Manda bu yan bor ispot dalil. Shtobi man shu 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 danilan berganman. Bittasini ko'rsata olasizmi tasha bergan asmingiz? Ko'rsata olaman. Bittasini ko'rsating. Mana sizlarga ko'rinayapti, ko'rinmayapti bilmayman, lekin buni xohlasa ekranga chiqarib qo'yamiz. Albatta mana bu yerda o'sha inson screenshot qo'ygan, lekin hozirda mana Telegram tarmoqlarida uni ham men screenshot qilib chiqarib qo'yaman. Aynan mana shu daqiqada olingan screenshotini. Historiya butunlay tozalangan. Lekin bu akamiz o'sha paytda shubhalanganligi uchun shubhalar o'rinli bo'lsa-da bo'lmagan, o'sha shubhaning orqasidan screenshot qilib qolganlari xatirbi bo'lsa ham o'sha manbani saqlab qolishga sababchi bo'lgan. Aslida bu manbani o'sha siz aytdingiz, ya'ni telefoningiz olgan jarayonda deymizmi endi, boshqa payt deymizmi? Xullas o'sha jarayonlarda udalik qilishgan bo'lishi mumkin ekan. Mumkin. Xullas yo'q hozir menda. No faqat screenshot. Lekin screenshotlari bor, zaps taqdim qilib tashlaganlar. Da, 100% tashlaganligim to'g'risida menda ispotim, dalilim ham bor. Hozirda nimalar bo'lyapti? Keyin sizda muammolar qanday? Hozirda endi shu xotinim bilan birga jinsiy aloqa qilgan ichki ishlar xodimi meni ko'rsatmamga yuzasidan menga qarshi ko'rsatma yig'ishga harakat qilib, meni bir qandaydir nochor yoki bo'lmagur odam sifatida ko'rsatib, ko'rsatma beryapti. Xullas, u bir yaxshi odam sifatida emas. Keyin buni ko'rsatmasini yana isbotlash uchun oldin ichki ishlar o'sha gayi danxodim bo'lib ishlagan, ishdan haydalgan, o'lib bo'lgan insonni ham o'ziga sherik qilib olgan. Man diyorumga yolg'on ko'rsatmalar berib, bo'xtonlarni uyushtirib, xullas meni qoralagan. U xullas bular o'zlarini o'zlari qo'llab-quvvatlayapti. Meni kimga aytishni bilmayman. Faqat shu bir qonun hal bo'lishini xohlayman. Men bir bekorchi, bir zerikkan namoyishlarni qilmayapman. Alam 3 farzandni tirik yetim qoldirgan. Nima? 3 farzand o'zidan o'zi katta bo'ladi. Erta ularga kim kafolat beradi? Yaxshi inson bo'lib yetishiga. Otasiz. To'g'ri, otasiz yaxshi insonlar ham ko'p. Juda ham ko'p. Har bir ota o'z farzandini o'z bag'rida tarbiyalab, ulg'aytirib, o'qitib, kamchiligini qilib, orzusini yetkazish xohlaydi-ku. Menga nima uchun qandaydir xodim sababli bu narsalar yo'q. Nima uchun xodimlar bir-birini qo'llab-quvvatlaydi? Nima uchun meni eshitmaydi? Agar Xudo ko'rsatmasinida, men bu jirgan ishlarni bir umr qilmayman. Agar shu xodimni xotiniga boshqa bir inson shu ishlarni qilganda, men uni tasavvur ham qila olmayman. Boshiga nima kunlarni solardi ular? Pichoqni oldim o'zingga ur deydi, og'ilmasa deydi, qo'shninga birovga ur deydi. Hurmatli bizni kuzatib turgan insonlar, mana shu Sirdaryo viloyatining Shirin tumanida bo'ldim aka bu voqea. Shirin tumanida bo'layotgan holat, ya'ni bitta ichki ishlar xodimi kimdirdi xotinini qo'pol qilib aytganda nima qilib ketsa, qonun yo'q ekan. Ularga qonun yo'q ekan. Bechora xalq xo'rlanib, azoblanib, farzand do, misol ayol xiyonat etmagandek farzandi dog'ida ham kuyib o'lib ketar ekan. Yana bu dini ekstremizm tezkor vakili. Lavozimga qarang. İçki işler odama kimini kiyip yürümeydi o. O düfkara odamını kiyimi de yürüyordu. Közge taşlanması için. Çoğu için korkmaya kırıp çıkıp yürüyordu ben benim gibi. Nasıl bir faydalar ne çekiyorsun ki? Ma kana işte albatta. Karantin paydı da öz yeri uyuyga bor olmaydı. Lekin odam kırıp çıkıp yürüyordu. Benim hala arağı geçiyordu. Sport dalillari bor. Albatta bor. Ani tuhmat qilishdan qo'rqaman. Chunki men hamma sport dalillarini yig'ib keyin murojaat qilganman. Lekin baribir inobat qilmadilar. Sizlardan shu xohlardim shu bir qonuniy hal qilinglar iltimos. Chunki men ishonaman qonun borligiga.
şunu bir özleriz, bir şugullaninglar. Şun bu yerde mahallalarını hem körsatmalarını olgan, bar mahalle hem içki işlerine yön baskan. Alam, bu zaday o dekhal konun yok. Şunlarla. Bu kodumla kokla gençin akıl yaptı. Şunlarla. Kaşın arsan bir iki minit yüzültürse bana anlayalım. Anlayın oturun. Bizi güzel dururken hürmetli. Dosada tashkilot var ama bu narsalar bugun suhbatimiz ila hoji boricha bosiqligida gaplashishga, gaplashishga harakat qildik. Chunki agarda bu tarzda gaplashmaganimizda menimcha bu holatda qo'qilayotganda videomiz oxirigacha tut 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 degan ovozlar bilan o'tgan bo'lardi deb o'ylagan bo'lardim. Chunki biz akadan ham iltimos qilib qoldik va majbur qildik. Ba'zi bir paytlar o'zini bosib hissiyotga bermay gapirishligini albatta inson qadr-qimmatini avvalambor kamsitmaslik kerak. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, hatto jinoyatchi bo'lsa ham qonunning oldida javob berish kerak. O'zi esa buni kamsitmasligimiz kerak. Albatta O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi belgilagan qonun va tartiblar borligi uchun. Aka, bugungi suhbatimiz davomida nima o'ylashim bo'yicha bugun men uchun eng bir og'ir murojaat bo'ldi. Chunki ana bir tarafdan sizni dardingizni tushunishga harakat qildim, ikkinchi tarafdan esa aynan erkak kishi bo'lganligi uchun bevosita meni ham g'ururimni tilka pora qildi bu gaplaringiz aka. Endi bilmadim, menda shunchalik kechayotgan jarayon sizda bilmadim. Qanaqa vulqonni hosil qildi. Juda ham kuchli. Todasi deb adolat uchun kurashamiz. Biz ko'rganimizni gapiramiz.